Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Hozir mana bu yerda BYD Han 4WD full komplektatsiyasi bor ekan. Hozir men sizlarga buni qisqacha obzor qilib o'taman. Xo'sh, BYD Han 4WD oldi orqa tortadi, ikkita motorli. Batareya sig'imi 85 kWh, bitta zaryadkada 610 km yuradi. 4.5 soniyada 100 ga chiqadi razgoni. Mana ko'rinishi mashinamiz. Mashinaning ko'rinishi juda ham chiroyli ishlangan, rangi ham qora, hamma yog'i qop-qora qilib ishlangan. Balonini razmeri 245 ga 45 R19 razmer, diskalari ham juda chiroyli ishlangan. Eshiklarini ko'rdingizmi? Bo'lsanglar, mana ular antiqa ishlangan, kirib chiqadi. Mana salon. Salon rangi sal to'q jigarrang. Kujinni rul, multirul qilingan. Verdi deflektörler antika dizaynda ishlangan. Salonga o'tirishlar bilan juda ham keng. Verdi aynı yozuv bor ekan. Pilot degan. Xo'sh, verdi skorisda oldida bosadigan tugmasi ham bor ekan, parkovka tugmasi, ruchnoy, start stop, hamma narsalari bor. Zo'r model, eco rejim, sport rejim. Verdi ikkita zaryadga qiladigan joyi bor ekan, bittasi USB port, bittasi Type C port. Keyin bu yerda ikkita podstakanlik bar. Mana barda ham ko'rishlar mumkin. Bu yerda narsalar solish uchun uje qolib qilingan ekan. Ikkita Type C port, USB port bor ekan, keyin 12 voltlik ham bor ekan. Bu yerda telefon solish, kalit solish, boshqa narsalar uchun puki qilib uje joy qilingan ekan. Bu yerda ham plansheti bo'ladi yongandan keyin. Mana bu yerda kattagina bitta plansheti bor. Endi pasolnichniklarimiz. Pasolnichni sal kichkina qilingan. Mana yonida chiroq yonadi. Xo'sh, bu yerda achki solishga mo'ljallangan, ichi mex qilingan joyi bor. Bu yerda chiroqni o'chirib yoqish. Tepada panorama lukagan, sensorni tarzi. Hamma bor, juda ham zo'r model. Mana tepani ko'rinishi. Yana yon o'rindig'ida mana elektron telegrafka bo'ladi, orqaga qilingan, chunki orqa mana orqa tarafi juda ham qulayliklar ko'p, hozir yana ko'rsatib o'taman. Buni yana bitta tarafi rejimi bor, masalan bolalar uchun qulflash rejimi bor, aynan chap eshikniki bor va o'ng eshikniki bor, aynan hammasiga o'xshay emas, shuni ham e'tiborga olish kerak. Eshikda aynan mana bu yerda o'zini kompaniyasini emblemasi ham bor. Model ochdim, bu yerda o'rindiqqa o'xshab qilingan shakli, bu regrovka qilish o'rindiqlarda oldiga tepaga pastga hammasi qilingan, oynani ochib yopish juda ham zo'r. Bu yerda bitta paket joy bor. Narsa olish uchun yongandan keyin mana bu yerda plansheti bo'ladi, rang tanlash, yana shunga o'xshash narsalari bo'ladi. Mana bu yerda podstakanlik bor, orqada ham bitta bar. Mana bu yerga prime bagaj bo'lsa ham bu narsa ulab qo'yilgan, mana bu yog'i bagaj. Juda ham zo'r ishlangan, buni ko'tarib qo'ysak yana 5 kishilik bo'ladi o'rindiqlar soni. Judayam zo'r ishlangan. Murojaat uchun telefon raqamlari 90349-5267. Bagaj o'zini ochiladi avtomatikski. Judayam zo'r. Mana bagaj katta. Pastida damlaydigan apparati va zaryadchigi bor. Mana bu yerda ikkita tugmasi bor. Birinchisi bu ham yopadi, ham bir yo'l mashinani qulflaydi. Bunisi bo'lsa faqatgina bagaj o'zi yopiladi. Murojaat uchun telefon raqamlari 90349-5267. Bemalol telefon qilib moshinani ko'rib ustida baraka qilinadi. Narxi $58,000. Keyingi videolarda ko'rishguncha xayr, obuna bo'lib qo'yishni unutmanglar. Hamma yangi videolar bizda.